Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, mo'min kishiga og'iz ochadigan vaqtda bitta tilagi bor degan ekanlar, qaytarilmaydigan. Har kuni iftor vaqtida shu gapni eslang. Har kuni iftor vaqtida siz og'iz ochadigan paytingizda sizni bitta ijobat bo'ladigan duoingiz bor. Albatta yo ayolingizda yoki farzandingizda yoki ota-onangizda yoki qo'shningiz yoki do'stingizda albatta o'sha duo bilan duo qilib qo'ying. Ijobat bo'ladi shu duo. Hazrat Musa alayhissalatu vassalom Alloh subhanahu va taolo bilan gaplashganlar, bilasizlar? Musa alayhissalom faxr qilar ekanlar, men Alloh bilan gaplashdim deb. Alloh taolo aytgan ekanki, ey Musa, ikkovimiz gaplashganimizda o'rtamizda parda bor edi. 70 mingta parda bor edi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam Muhammadning ummatlari iftor qilayotgan vaqtlarida hamma pardani men ko'tarib qo'yaman degan. Iftor vaqtida Alloh bilan bandani o'rtasida parda bo'lmaydi. U nimani tilasa tilayversin.